8. nömerdəki eksponatımız asuari deyib nomlanadı. Asuari bu odam suyakları saxlanadigan idiş. 7-ci asırda, to 7-ci asırgacə Buxoro şu yurtimizda, şu territoriyamızda otashparastlik bo'lgan. Ular suvga, yerga, olovga, havoga sig'inishgan. Mabodo odam ölse, yerga ko'mishmagan, harom bo'ladi deb. Suvga ham cho'ktirmagan, harom bo'ladi deb. Olovga ular sig'inishgan. Shuning uchun mabodo odamlar ölse, maxsus tepaliklarga chiqarib qo'yishgan. Ularning go'shtini qushlar yegandan keyin, hayvonlar yegandan keyin oftobga qurigan, yomg'ir yuvgan, suyaklar tozalangan. Keyin suyaklarni yig'ib, mana shunaqa asuariga joylashtirilgan. Shunaqa asuarilarni qo'yiladigan maxsus xonalar ham bo'lgan. Oyla-oyla qilib mana shunaqa asuarilar tilgan. Har bir inson boshiga, har bir kishi uchun birta mana shunday maxsus idish tayyorlangan. 7-ci asırdan keyin Peygamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinini olup kirgandan keyin bizde kafanga örüp mayitni yerga kömüş uf bölgen. To uşangacha mana shunaqa asuarilarda odam suyakları saklangan. Ama bunlar esa eng avvalgi kılıçlar. Bu bunlar hala sularda qolgan va quruqliklarda qolganligi sababli bular o'sha payt 2-asrning boshlarida ko'p yog'ingarchilik bo'lgan va bu yomg'irlarda va cho'llarda qolib ketgan va ko'p odamlar uni bir cho'p deb hisoblaydi.